bugun biz sizlar bilan fhotoshopda oramizda har bittamiz har bitta yoshlar deyarli har kuni ko'rib chiqadigan ko'zini ostida o'tadigan narsani yasashni o'rganamiz bu oddiy oynali panellar misol uchun biron bir saytga kirsangiz unda ham oynali effektlar bor boshqa saytga kirsangiz unda ham oynali effektlar reklamalar ular ham oynali effektlar hattoki youtubeda ha mana mana bu joyi ham orqasi oynali effekt hisoblanadi va bugun biz sizlar bilan Photoshopda xuddi mana shu effektni yasab ko'ramiz orqa foni olib turib uni ustiga oynani ya'ni o'sha oddiy oyna borku ko'rib turadiganimiz o'shanaqa oynani yasab ko'ramiz va undan birinchisida oddiy darslik bo'ladi ikkinchisida qanday qilib uni to'g'riroq qo'yish qayerlarga qo'yish nima qilib hamma narsasini o'rgatib chiqaman va agar siz noutbukda bo'lsangiz noutbukingizni oching kompyuter bo'lsa yoqing va albatta darsni kechiktirmasdan boshlaymiz ketdik demak birinchi o'rinda Photoshop ochamiz va orqa fon qo'yib olamiz bironta xohlagan fonimiz kimdir daraxt boshqa narsa qo'yadi menga mana shu gradient fon yoqadi o'sha gradient fonini o'zimizga qo'yib olamiz va bunga teksт yozamiz bironta qizilroq narsa nima yozamiz biz oyna qo'ymoqchimiz shuning uchun glossi effekt deb yozamiz bo'ldi lekin bir narsasi bor buni menga adigisi yoqmayapti shrifti shriftini o'zgartiramiz menimcha mana bu yaxshi va buni olib shunchaki ozgina kattalashtiramiz ya'ni fonni orqasiga qandaydir balans ushlab turish uchun bir xilroq razmerda qilamiz demak mana shunday va tagiga qizilroq narsa masalan bay Art, asad bayni kichkina harfda yoziladia demak bay net, art asad demak by art asad va buni bu buyoqqa joylashtirib chiqamiz joylashtirib bo'lganimizdan keyin tagimizdagi fonni bittaga ko'paytirib olamiz ctrl ktrl orqali va tepadagi hamma yozuvlar bilan birga сохрanit qilishimiz kerak qaranglar meni объединит qilishimni shift bilan bossak mana bunaqa полniй hammasini birga выделить qilib oladi agar ctrl bilan bossak mana bunday выделит qiladi misol uchun shift bilan bosamiz misol uchun agar biz bitta narsani pastdan tepasigacha hammasini birgalikda birlashtirmoqchi bo'lsak eng pastdagi fayli mana va eng tepadagi faylni shiftni bosib turgan holda bossak o'rtadagi hamma fayllardan birga hammasi выделить bo'ladi ya'ni keyin bularni birlashtirib olamiz birlashtirib bo'lgandan keyin mana bu прямоугоник olamiz burchak va o'zimizga bir men taxminan mana shunchacha razmerda sizlarga ko'rsataman hozir oyna yasashni ozgina endi qaranglar mana bu chekkadagi burchaklarni ko'ryapsizlar bu burchakni yumshoqlashtirish bu şey mana bunday tortadigan bo'lsak biz mana shunday yumshoqlashadi burchaklar va o'zimizga keragicha yumshoqlashtiramiz mana shu holat hozircha menga yoqyapti va mana shu holatni olib qolamiz o'chirib turib tagidagi fonimiz borku yozuvli fon shuni alt orqali tortamiz altni bosib tursak agar shundoq tepaga tortganimizda mana bunaqa ikkita sichqonchani ikkitagina algisi chiqadi Iı, rasmi ya'ni soyasi deylik demak altsiz tortadigan bo'lsak bo'lmaydi shuning uchun alt torta bilan tortamiz va tagimizdagi fonni yoqib bunga qaranglar endi shu fonimiz tagimizdagi bilan mana bu art asadni o'rtasiga altni bosadigan bo'lsak mana bunaqa bayroqcha chiqadi agar o'zlariga bossak chiqmaydi faqatgina o'ziga mana bu o'rtasiga bosamiz va endi nima bo'ldi bizda tepadagi fonimiz pastdagi пряуголь pastdagi fonni ichiga kirdi va undan tashqarisida ko'rinmaydi bu narsa faqat o'shani ichida o'shani e, mahallasida de, ko'rinadi demak o'ng tomonni bosib tepaga preobrazovat smart obyekt qilamiz demak endi tepadan biz filtrga kiramiz va u yerda размытие bor размытиеga o'tib bu tarafdan размытие поni bosamiz oky va endi bu yoqda oynani qanchalik shaffofligini aniqlashtirish uchun qo'shishimiz mumkin oynani orqasida hamma narsa tiniq ko'rinmaydi shuning uchun men iloji boricha hozir o'zimga yoqqan darajada xiraroq qilib ko'raman mana shu holat yoki mana bumi mana shunchacha bo'lsa kerak yaxshi mana shu holatni olib qolamiz endi bu juda ham xira va bunga biz ozgina shum qo'shishimiz kerak buning uchun tushamiz pastga shum va добавить шум qo'shamiz ko'ryapsizlara ozgina o'zgarish bor ya'ni xiraroq narsani salgina резкийроq qilib beradi mana mana shuncha atrofida qo'shamiz yaxshi yaxshi endi yana bir marta filtrga kiramiz va bu yerdan galereya filtrofi bosamiz bu joyda har xil galereya filtrlar bor misol uchun telefonda rasmga tushsak selfi uchun har xil filtrlar bo'ladi-yu. bu yerda ham har bitta ish uchun bor sizlar ochganingizda har xil mana papkalar bo'ladi va mana bu yoqda iskajeniyadan mana bu stekloni tanlaymiz stekloni kamaytirib olib turib endi qaranglar искаженияsni ko'paytiramiz bu haligini g'adir budurini ko'proq yo kamroq qilib berishiga yordam beradi demak mana shuni olib qolamiz tagidagi смягчение bu yumshoqlashtirish va qattiqlashtirish mana shu g'adir budur narsani mana shu holat yaxshi va olib qolamiz endi e'tibor beringlar buni orqa fondan ajratib tura olmayapti bu narsa ya'ni bu burchak narsa to'rtburchakligi bilinmayapti uning uchun biz mana pastagi пряму ikki marta klaviatura bilan bosamiz ikki marta mushka bilan uzr demak bosgandan keyin mana bu akno chiqadi va tagida teng degan narsa bor shunga bitta bosamiz va pтичка yonadi endi ko'ryapsizlar orqasida soya paydo bo'ldi soyani mana bu tepada смее bor ko'pchilikda mana bunaqa holatda bo'lishi mumkin bu смещение soyani o'ng chap o'sha qayerga surish sürüş, qanchalik surishlariga javob beradi va mana uh -huh. bu tepadagi graduslar qaysi tarafga qanchalik burishlaringga qaraydi bizga bu narsa kerak emas shuning uchun o'chirib tashlaymiz va o'chirib tashlagandan keyin razmer ustida ishlaymiz razmer sal beramiz endi e'tibor beringlar bu rosayam qattiq qora va buni yumshoqlashtiramiz tepadagi непрозрачност bilanha salgina sezilar sezilmas darajaga olib borishimiz kerak razmax ozgina qo'shamiz razmaxi bu mana bu ıı, soyamiz katta tagimizdagi razmer keng yoyib bergan bo'lsa razmax o'shani bu burchakdan burchakdan yanada kengroq qilib tortib beradi agar u narsa bo'lmasa mana tagimizdagi razmer shunchaki yumshoq taralishi mumkin razmax bilan ishlashni ham o'rganinglar demak razmaxi ozgina judayam ozgina qo'shamiz bir foiz yetadi yaxshi tugadi endi mana bu прямоу olsak misol uchun xohlagan joyimizga mana bunaqasiga tortib tortib joylashtirishimiz mumkin va albatta ki, buni razmerini ham kattaroq yoki kichikroq gorizontal yoki vertikal tarafgacha to'g'rilashimiz mumkin bugun chuто rosa yam ko'p adashib ketyapman voy nima bo'lyapti demak bu narsani tugatdik kelinglar yaxshisi mana shu narsani biz keyingi videoyimizda mana bu hozirgi videoyimizda yana bitta o'zimiz sizlarga biror nima qilib ko'rsatamiz misol uchun hozir men sizlarga bu narsani qanday qilishni o'rgatdim endi esa bu narsani qanday qilib qayerga joylashtirishni o'rgataman ketdik mana bu fonni ochdim demak bu fonni men o'zim yasadim desa ham bo'ladi bunaqa fonni yasash juda ham oson kelasi darslarimizda hali o'rganasizlar endi mana bu yerda прямоугник olib turib kerakli razmerni qo'yamiz men mana shuncha razmer gorizontalchasiga uzoqroq bo'lishini xohladim va burchagini mm, mana shuncha qoldiramiz qoldirgandan keyin joylashtirib olamiz senterga senterga joylashtirgandan keyin xuddi boyagi ish mana bu tagimizdagi fonni ko'paytirib uni tepasiga olamiz va alt orqali pastga tushirib olamiz endi buni men smart obyektga o'tkizib o'tirmayman shunchaki filтda qilib ko'ramiz qanaqa bo'larekan размы размите по гасу demak xiralashyapti yaxshi men yanada xiraroq qilib ko'rmoqchiman bu narsani mana shunday endi esa shum qo'shamiz ya'ni shovqin добавit shum. Hmm, buni ozgina ko'paytiraylik yaxshi endi esa galerea фильтров boyagi narsaga kiramiz steklo oyna varianti kichraytirib va kelinglar sal ustida ozgina ishlab qo'yaylik shuni buncha buni buncha oka yaxshi endi boyagidek bunga orqasiga soya beramiz teng boyagi наstroykamiz turibdi bunda men yana ozgina o'zgartirish qilmoqchiman nomiga <gülhub> mana shunday va uh, mana shunday qoldiramiz endi bunga effekti 3 d bo'lishi uchun yanada chiroyliroq ko'rinishi uchun oyna chekkasini ozgina 3 d effektga o'tkazamiz mana bu тесненияga bosgandan keyin mana bu yoqdan мягкий свет жесткий свет endi buni mana bu graduslarini <laughs> <uzav> <laughs> to'g'rilaymiz. bu narsani men ataylab tezlashtirib ko'rsatyapman chunki bu anchagina uzoq bo'ldi to'g'rilab olishim uchun sizlar ham bemalol химия bilan yaxshilab ishlasanlar bo'ladi yaxshilab ishlasanglar bo'ladi mana shunday qora oq ok, balansi bitta joyda ushlab turishi shart mana shunday qoldiramiz menimcha sal bitta oddiy oyna ochilganga o'xshadi o'xshaydi buni bosmaymiz e'tibor beringlar agar mana bu прямоуго tushib turgan narsani orasiga qilsanglar xuddi mana shu прямоуголник burchaklari bilan qo'shib ichigacha полный hamma tekstlaringni o'shani ichiga joylashtirib beradi shuning uchun çün, buni biz tepadagi sloy bilan qilamiz tushundinglara tepadagi sloyga hmm, yozamiz biron nima nima misol uchun menga hozir birinchi shriftni tanlab olang tekis shrift kerak yo'q bumas mana bu eng zo'ri art asad production deb yozamiz shunchaki maylimi ketdik yaxshi hammasini olib turib joylashtirib olamiz va bu judayam katta buni razmerini to'g'irlaymiz yuz qilsak qanaqa bo'larekan yo'q rosayam mayda yaxshisi yaxshi yuz ellik qilamiz mana shu razmer yaxshi razmer boshiga heshteg qo'ysam ham bo'lardi mayli qo'ymaymiz yaxshi endi buni o'rtaga sentrga tushirib olamiz Mhm. endi keyingi qiladigan ishimiz bunga ozgina yana əm, fon qo'shmoqchiman endi ozgina hozir to'xtaylir mana buni sal to'g'irlab yuboray yana o'zimga mana shunday holatda fon foniga oddiy nuqta nuqtachalar qo'shib qo'yamiz misol uchun buni hozir joylashtirib oldik endi svetovoy ton конai ozgina o'zgartiramiz mm -hmm. orqa fondan ozgina ajralib turish uchun sal ko'kroq qilmoqchiman oyna aslida ko'kroq rang bo'ladi e'tibor bersanglar va endi bunga nuqta nuqtachalar qo'shib chiqamiz прямоуголник kirib o'ng tomonni bossak mana bunaqa narsalar chiqadi va bu yerdan dumaloq'ni tanlaymiz doira shaklini <laughs> va shiftni bosib turgan holda tortamiz oq rangda turibdi menga o'zi oq rang kerak endi buni yaqinlashtiramiz va kichraytiramiz bu juda ham katta razmerda xo'sh ham katta keyin yana kichraytiraylik mana shunday bo'ladi zo'r endi buni biz yonlariga ko'paytirib chiqamiz men yoniga to'rt qator qilmoqchiman bu narsani altni bosib tursak mana shunday ko'payadi sloyni ichida ham altni bossak bo'ladi demak ikkita ki, uchta to'rtta qani bitta uzoqlashtirib ko'ramiz nima bo'lar ekan yo'q orasi juda yam katta ochilib ketibdi salgina kichraytiramiz orasini qisqartiramiz uchinchisi и to'rtinchisi qani endi hammasini birga olib turib qilib e orqali va pastga tushiramiz buni endi to'rtta bo'lsak noto'g'ri bo'lsa kerak shuning uchun beshta qilib qo'yamiz beshta bo'lsa chiroyliroq turadi yaxshi mana shunday endi bularni hammasini qilib olib turib bitta ko'ramiz общий fonda qanaqa bo'lar ekan sal katta ekan keyinglar yaxshi sal kichraytiramiz mana shunday zo'r juda judayam zo'r endi buni yana bir joyiga qo'yishimiz kerak buni olib turib biz to'xtanglar avval smart obyektga o'tkazib olishimiz kerak esinglarda tursin bu narsa o'tkazib bo'lganimizdan keyin buni olib men chap tomonga faqat pastki tomonga qo'yib ko'rmoqchiman nima deysizlar ketdik mana einyaxshi mana bunday qilamiz va undan oldin kelinar oddiy soyga o'tkazib olamiz shunchaki e tugmasini bosamiz o'chirg'ichni va bir marta mushka bilan bosak mana bu yozuv chiqadi bunga OK okyni bz va endi buni olib turib xohlagan joyimizga alt orqali ko'paytiramiz men chap tomonga ko'paytiraman yaxshi mana shunday Mhm. endi uh -huh. razmeрlari ozgina to'g'rilaymiz va mana buni pastroqqa tushiramiz mana bunday endi ozgina sveta korreksiya qilib qo'yamiz nomiga o'zgarib turishi uchun rangini sal olib qo'yamiz oynaga o'xshash uchun axir oyna qilyapmizu yaxshi bo'ldi demak keyingi сло ham tayyor buni bemalol motion dizayn uslubida ishlatishinglar mumkin sayt yoki boshqa shunga o'xshash narsalar telegram reklamalarda bu narsa judayam zo'r ko'rinadi videoyimiz yoqqan bo'lsa like bosing izoh qoldiring va albatta bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ying sababi keyingi videolarimiz bundan ham qiziqroq bo'ladi ko'rishguncha